Kaç? Dubai'de şunaka geldi araziler. Thank you. Who's the boy? Oshga keldik mana zar arabcha ham yozib qo'ygan. Mana osh. Inshaalloh qayerda bo'lsa o'zbek o'ziga qalbiga yaqinini qidiradi inshaalloh. Bismillahir rahmonir rahim. Wow. Hello. Hey, how are you? I'm your brother. Здравствуйте. Здравствуйте, как вы? Хорошо. Да, конечно. Ana. Bo'zday boy, juda yarashdi doppa lekin, zitto. Qani bitta qarab qo'yamiz endi doppa bilan. Qali, yarashdi. Proveraj. Da, bo'lsa vaqtda. Albatta. Tashakkur. Azlar Dubayda. Buning qadri boshqacha Dubayda somsalarimizni ko'rib tandirda yopilgan nonlarni go'shtli to'g'li. Qani marhamat asta. To'g'li o'tsa. Tashakkur. Ana oshda osh azizlar. Dubayda o'zbek oshi, o'z oshimizga nima yetsin? Oshda osh azizlar. Osh restorani luxury restoranlardan biri azizlar, mana e'tibor qarating. Juda go'zal restoran va u yerda mana shunday o'zbek oshi. Minnatdorchilik bildiramiz taklif uchun. Sketchlar beramiz.